A bu nima ichib olib 01 yuribsiz? Og'aynilar aytdi, Toshkent shaharga bir 01 bo'lmasang, senga yo'l ham bermaydi dedi. Zurmaysan ham dedi-da. Og'aynilar sizga mashinangiz nomerini aytgan, buni demagan. U 200 gramm ham mumkin dedilar-ku. Tog'a, qo'lingizda edi mashinani olib chiqishga, yordam bermadingiz. O'zim olib chiqdim shtrafnoydan. Jiyan, to'g'ri tushun, qonun hamma uchun barobar. Hali gaplashamiz. Ya sen odam bo'lmaysan baribir. Odam bo'laykan bitta jiyanimiz bu tog'ajon, man bo'lay jiyamiz. E nima qilasan ichib olibsan? E o'tir mashinaga. Mana qara, qara tirbandligiga. Tog'a, odam bo'lmaysan degan edingiz. Ana, mani birim 2 bo'ldi. Bitta yulduzchangiz ikkita bo'lmadi sizda. Sani endi 1 2 bo'lgan bo'lsa, mani 5 yil oldin 1 2 bo'lgan. Tog'a, taqa oldim. Yuqsin yuqsin qilmaysizmi? Malades jiyan, o'zsan bo'ladigan bo'lading-da. Keyin Miss Gorizonni ochyapman, tog'a. Nima u garizon? Faqat ayollar uchun restoran. Jiyan nomerni boblarsan lekin. Ye? 3 ta 1 mi? Qanaqa 3 ta 7. Ya nomerini aytmayapman. U jarimalaring 3 ta 1 bo'pti-yu. Bir zo'mirda jarimang bor ekan jiyan. Tog'a, endi nima qilamiz? O'sha aytgan gap. Sen odam bo'lmaysan jiyan. Hayda jarim maydoniga.